Assalomu alaykum hammaga azizlar, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari. Sog'-salomatmisizlar, tanajoningizlar sog'mi? Omon-eson bugungi juma ayyomi bilan barcha musulmonlarni chin qalbimdan muborakbod etaman do'stlar. Videoroligimiz Farg'onadan bo'ladi. Farg'onada sotilayotgan avtomobillardan obunachilarimizdan kelganlari bor. Imkon qadar hamyonboblardan sizlarga taqdim etishga harakat qilaman do'stlar. Yana bir gap azizlar, narxlar haqida e'tirozlarga yana bir bor to'xtalib o'tsam, xudo xolasa 15-dan keyin avtomashina bozorlarimiz ochiladi. Hammasi izga tushib ketadi degan umiddaman do'stlar. 1-avgustdan najot kutayotgan do'stlarimiz bo'ladigan bo'lsa, matbuotda e'lon qilinyapti. Bu narsa unchalik avtomashinalar narxiga ta'sir ko'rsatmaydi azizlar. Shunday ekan biz video roligimizni cho'zmaymiz do'stlar. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman do'stlar. Sizlarga doimiy samimiy tilaklarimni bildirib qolaman. Sog'lik, tinchlik, xotirjamlik Parvardigorga bergan ne'matlari siz u bizlarni hech qachon tark etmasin do'stlar. Video roligimizni boshlaymiz azizlar. Qadrli onlar boshladik ilk bor. Ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz sizlar uchun. Xo'p, Chevrolet Malibu 2 avtomashinasi 2018-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Yurgan masofasi 67 000 km masofa bosib o'tgan ekan. Narxini 27 000 dollar narx so'ralyapti avtomashina Farg'ona shahrida obunachilarimizdan kelgan avtomashina. Bog'lanib behijolat talashib tortishib sotib olishlar mumkin do'stlar. Xohlasa tashqi ko'rinishlari chiroyli. 010 nomerlari bilan generalni olib olsangiz juda ham chiroyli bo'ladi. Xo'p, azizlar, shu Malibu'dan qolishmaydigan Gentra avtomashinasi narx-navosi ham xudo xohlasa joyida azizlar. Keyingisi 2015-yil birinchi pozitsiya. Gaz o'rnatilgan avtomashinaga 78 000 km yurgan ekan. Ko'rib turganlaringizda avtomashina navorochenniy. Tashqi ko'rinishiga uncha e'tibor berilmagan, lekin salon rostdan ham navorot qilingan avtomashinaga pult qo'yilgan. Avtomashina variantiga ham kelishi mumkin avtomashinani. Xo'p, mana ko'rganlaringizda rul qo'yilgan, aytib o'tdim, richag qo'yilgan, magnitofon, tablo. Xullas, polni navorot desa ham bo'laveradi avtomashinani. Ekranda raqamli qo'ng'iroq qilib savdolar sotib olishlar mumkin. Undan keyingisi mokri asfalt setli Gentra avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. 100-talik temir metani bor. Xo'p. 180 000 km yurgan. Avtomashina 2013-chi, ishi Gentralarning birinchilaridan ekan. Ko'pchilik ya'ni Lacetti Gentra qilingan degan xayolga borilmasin degan ma'noda o'zi Gentra bo'lgan deb to'liqroq ma'lumot berib o'tilganizlar. Telefon qilib egalari bilan bog'lanib talashib tortishib olishlari mumkin avtomashina aytib o'tdim. Birinchi pozitsiya Farg'ona viloyatining avtomashinasi. Qadrdonlar, mana 6 000 dollarga Cobalt minaman degan obunachilarimizga 250 000 km yurgan birinchi pozitsiya 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Tashqi ko'rinishlari yaxshi, aka diskalar qo'yib berilgan avtomashinaga, kraskalari, gaz o'rnatilgan o'rnatilmaganligi haqida to'liq ma'lumotlarni egalaridan olasizlar. Avtomashina Farg'ona viloyatida turibdi. Narxini aytib o'tdim, o'sha 6 000 dollar narx so'rayapti avtomashinaga. Egalar bilan bog'langan holda to'liq ma'lumotlarni olib savdolashib sotib olishlaringiz mumkin, xudo xolasa sizlar. Undan keyingisi mana birinchi pozitsiya, bu ham Chevrolet Cobalt avtomashinasi. Rangi kulrang, gan svet deydi, 95 deydi. Seri. Xo'p, 2014-yilda ishlab chiqarilgan avtomashina, gaz o'rnatilgan. Xohlasa tashqi ko'rinishlari yaxshi, endi rasmda yaxshi. Xo'p, avtomashina Farg'ona viloyatida 6500 dollar narx so'ralyapti akalar avtomashinaga. Xohlasa bog'lanib to'liq ma'lumotlarni olib sotib olishlar mumkin do'stlar.
Biz ise avtomashinani sizlarga tanishtirib o'tishda davom etamiz do'stlar. Xo'p. Navbatdagi avtomashinamiz Nexia 3 muxlislari uchun. Nexia 3 avtomashinasi 2018-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Xo'p, narxi 7500 dollar narx so'ralyapti. Gaz ustunovka qilingan mashinaga. Tashqi ko'rinishlari yaxshi, pozitsiya bo'yicha 2 mokri asfalt svetda ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa. Yurgan masofasini 70 km deb yozilgan. Avtomashina turgan avtomashina. Egalari bilan bog'lanib to'liq ma'lumotlarni olib, behijolat sotib olasizlar sizlar. Avtomashina narxi xudo xolasa hamyonbop sizlarga yoqadigan umiddaman do'stlar. Undan keyingi avtomashinamiz Chevrolet Spark avtomashinasi 2012-yil ishlab chiqarilgan. Izolenta svetda 75 000 km yurgan, to'g'risini aytsam Sparkka mash svet chiroyli yarashadi. Bu meni meniyam. Yani. Xo'p, aslida 75 000 km yurgan aytib o'tdim, gaz ustunovka qilingan avtomashinaga. Tashqi ko'rinishlari chiroyli, Qo'qon shahrida avtomashinamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 5 000 dollar narx so'ralyapti aslida, 5 000 dollarga xudo xolasa. 2012 75 000 yurgan 3-chi pozitsiya avtomashina. Narxi xudo xolasa yaxshi degan umiddaman do'stlar. Bog'lanib ozroq kamini qilib sotib olishlar mumkin do'stlar. Biz esa davom etamiz. Sariq Spark minib tirichilik qilaman degan akalarimiz bo'lsa, Sariq Sparkni taqdim etamiz sizlarga. 2011-yil ishlab chiqarilgan, 1-chi pozitsiya. Xo'p, yurgani haqida ma'lumot berilmagan. Narxi 4000 dollar narx so'ralyapti. Avtomashina Qo'qon shahrida tirichilik qiladiganlar bo'lsa, xudo xolasa yaxshi. Pozitsiya bo'yicha 1 u 8 diskalar qo'yib chiroyli qilib bergan avtomashinani. Holati yomon emas do'stlar. Keyingi avtomashinamiz ham Spark, pozitsiya bo'yicha 2015-yil ishlab chiqarilgan, 248 000 km yurgan ekan avtomashina. Gaz o'rnatilgan, o'rnatilmagani haqida, kraskalar haqida to'liq ma'lumot berilmagan sizlar. Xo'p, avtomashina Farg'ona viloyatida, tashqi ko'rinishlari yomon emas, xudo xolasa yaxshi. Chiroyli holatda. Chizilgan, qirilgan joylari ko'zga tashlangani yo'q. Narxi 5400 dollar narx so'ralyapti akalar. Bog'lanib to'liq ma'lumotlarini olib savdolash sotib olasizlar degan umiddaman do'stlar. Azizlar, navbatdagi ko'rsatib o'tadigan avtomashinamiz Damas avtomashinasi. 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. 111 000 km yurgan ekan. Xo'p, gaz ustunovka qilingan avtomashina, kami bor qolgani telda gaplashamiz degan izoh qoldirilgan. Lyuks avtomashinamiz ko'rib turibsizlar. Tvornik podnoshkalari bor. Rangi oq, xudo xolasa tashqi ko'rinishi butun mashinani. To'liq ma'lumotlar egalaridan olasizlar, chexol taqilmagan ekan, chexol o'zini savatchi chexoli. Narxi 6500 dollar narx so'ralyapti, kami bor xudo xolasa. Talash tortishib o'zbekchasiga savdolashib sotib olasizlar degan umiddaman do'stlar. Keyingi avtomashinamiz qaymoq rang, 2015-yil ishlab chiqarilgan, 285 000 km yurgan ekan bu avtomashinamiz. Bu ham lyuks holatda avtomashinaga gaz ustunovka qilinganligi haqida ma'lumot yozilmagan, lekin rasmlarida ham ko'ringanicha yo'q avtomashinamiz. Narxi 6000 dollar narx so'ralyapti, 2015 285 millionga. Zudlik bilan sotilishi haqida yozilgan avtomashina. O'zi Qo'qon shahrida, lekin nomer Toshkent nomeri ekan. Ishlaring Qo'qonda bitib qoladigan umiddaman do'stlar. Azizlar, bugungi videorolikimizda avtomashinalarda shulardan iborat edi. Xudo xolasa sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umidda. Keyingi videorolikda ko'rishguncha xayr deb qolaman do'stlar. Sizlar tinchlik, sog'lik, xotirjamlik hech qachon tark etmasin do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.